Salom do'stlar, hurmatli kanal do'stlar. Foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar. Hurmatli kanal do'stlar, bugungi video roligimizda sizlarga internetda sarmoyasiz ravishda Bitcoin kriptovalyutasini ishlash mumkin bo'lgan ajoyib 5 ta telefon dasturi bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman do'stlar. Biz mana shu telefon dasturini o'z telefonimizga o'rnatib olib va mana shu dasturlar orqali o'yin o'ynab Bitcoin kriptovalyutasini yig'ishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ushbu dasturlar 100% to'laydi, Coinbase mikrokashalogiga to'laydi do'stlar. Ushbu dasturlardan men o'zim bir necha barotaba pul chiqarganman va hozir mana shu dasturlarni sizlarga tavsiya qilib, qanaqa qilib o'rnatish, qanaqa qilib ro'yxatdan o'tish haqida ko'rsatib o'taman do'stlar. Dastur manzillari albatta video ostida bo'ladi. Sizlar ham agar xohlovchilar bo'lsa kirib, mana shu dasturlarni o'z telefoniga o'rnatib olib, mana shu dastur orqali ham o'yin o'ynab, ham Bitcoin kriptovalyutasini sarmoyasiz yig'ish mumkin bo'ladi. Do'stlar, to'g'risi men bu dasturda sizlarni to'lig'icha hammasi ishlashni tavsiya qilmayman. Misol uchun, vaqtingiz bo'lgan vaqtida, bekor bo'lganingizda yoki bir narsadan zerikkan vaqtlaringizda mana shu dasturga kirib, ham ozroq o'ynab madaniy hordiq chiqarib, ham sarmoyasiz ravishda Bitcoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan dasturlarimning birinchisi do'stlar, bu Bitcoin Blast adminlari tomonidan yaratilgan mana shu o'yin bo'lib, pastdagi ssilka orqali kirganimizdan keyin mana shunaqa oyna ochiladi do'stlar va Create Play Market yozuviga bosamiz va dasturni telefonimizga o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Mana Ustanovit yozuviga bosamiz va hozir telefonimizga o'rnatib olamiz do'stlar. Ushbu dasturlarni 5 ta dasturi bor. Masalan, Bitcoin Blast adminlari tomonidan yaratilgan 5 ta dastur bor do'stlar. Hammasini video ostida manzilini qoldiraman. Mana Create yozuviga bosamiz va hozir dastur ichiga kiramiz va ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Mana shu joyda Get Start yozuviga bosamiz va biz do'stlar mana shu joyda Coinbase mikrokashalogidan ro'yxatdan o'tgan elektron pochtamiz manzili orqali yoki Google akkauntimiz orqali mana shu dasturdan ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Bir narsaga diqqat bilan e'tiborli bo'lingizlar. Mana shu Google akkauntlaringiz albatta Coinbase mikrokashalogidan ham ro'yxatdan o'tgan bo'lish kerak bo'ladi yoki mana email adres orqali to'ppadan to'g'ri ro'yxatdan o'tsak ham bo'ladi. Albatta Coinbase mikrokashalogidan ro'yxatdan o'tgan bo'lish kerak. Mana va continue yozuviga bosamiz va bu yerda parolimizni kiritamiz, ya'ni o'z parolimizni yozishimiz kerak bo'ladi yoki bo'lmasa do'stlar hozir nazad orqaga qaytamiz. Get Start toppadan to'g'ri Google akkauntimiz orqali ham ro'yxatdan o'tsak bo'ladi. Mana confirm account, bizda akkauntimizni tanlaymiz albatta Coinbase mikrokashalogidan ro'yxatdan o'tgan akkaunt. Mana do'stlar, xuddi mana shu tariqada ushbu dasturdan ro'yxatdan o'tiladi. Endi ro'yxatdan o'tganimizdan keyin ushbu dasturda ishlash, biz mana shu joyda mana play yozuviga bosgan vaqtimizda bizni hozir reklama bo'limiga o'tkazadi va mana shu joyda ozroq reklama ko'rishimiz kerak bo'ladi. Hozir pauza berib turaman videoga. Mana do'stlar, video rolik tugadi. Mana yuqoridagi krestik belgisiga bosamiz va bizni o'yinga o'tkazadi. Mana shu joyda o'yin o'ynab, misol uchun mana kiramiz. Va bu yerda o'yin o'ynash dasturi mana o'zi ko'rsatyapti. Xuddi mana shu tariqada biz o'yinni o'ynashimiz mumkin bo'ladi mana. Mana shu tariqada ushbu dasturdan o'yinlarni o'ynab satoshilar yig'ishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana.
Mana dostlar, bizga 4 satoshi taqdim etildi. Xuddi mana shu tariqada o'yin o'ynaladi. Mana bir kunda bizga har 11 soatda 15 marta imkoniyat beradi. Har bitta o'yin har 11 soatda 15 marta imkoniyat beradi. Balansimiz mana shu joyda ko'rinib turadi do'stlar. Bu bizning balansimiz bo'ladi. Mana bu asosiy balansimiz mana shu 564. Hozir mening balansimda 564 satoshi bor do'stlar. Mana shu mening balansim 564 satoshi mening balansim bo'ladi. Xuddi mana shu joyda do'stlar, satoshilarimiz yig'ilib boraveradi. Keyingi o'yin jarayoni ham xuddi mana shu tariqada ketadi do'stlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, bu juda ham oson va oddiy. Ham mana shu joyda o'yin o'ynab madaniy hordiq chiqaramiz, ham ushbu joyda Bitcoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ushbu dasturlar do'stlar 100% to'lab kelmoqda. Mana shu dasturdan bir necha marotaba pul chiqarganman. Telegram kanalimda ham screenshotlarini ko'rsatib o'tdim mana shu dasturdan chiqargan pullarimni do'stlar. Mana hozir bizga yana satoshilar taqdim etiladi. Mana 2 satoshi taqdim etildi. Har bitta o'yin o'ynagan vaqtimizda bizga 2 satoshidan 4 satoshigacha yoki 4.5 satoshigacha qo'shilib boraveradi do'stlar. Hozir yana sizlarga keyingi o'yinlarini ham ko'rsatib o'taman do'stlar. Keyingi dastur do'stlar bu joyda Bitcoin Pop dasturi. Mana shu dasturda ham biz o'yin o'ynab Bitcoin kriptovalyutasini sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ushbu beshala dasturlarda ham mana shu hisob bir xil bo'ladi do'stlar. Bitta hisobga tushadi hammasi. 5ta dasturda o'ynagan satoshlarimiz hammasi bittada bo'lib yig'ilib boraveradi. Bu keyingi Bitcoin Pop dasturi, buni ustida ham o'yin mana xuddi shu tariqada ketadi do'stlar, buni ko'rib turganlaringizdek. Mana shu tariqada ushbu o'yinda ham o'ynab turib, Bitcoin kriptovalyutasini sarmoyasiz ravishda ishlashimiz mumkin bo'ladi. O'yin juda ham oddiy va oson do'stlar. Xuddi mana shu tariqada ushbu o'yinda o'ynab Bitcoin kriptovalyutasini sarmoyasiz yig'ishimiz mumkin bo'ladi. Mana do'stlar, bizning hisobimizga yana 4 satoshi qo'shildi. Xuddi mana shu tariqada ushbu o'yinlarda o'ynab Bitcoin kriptovalyutasini sarmoyasiz ravishda ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Keyin do'stlar, ushbu dasturda ishlagan pullarimizni mana shu bo'limga hozir o'tamiz. Ya'ni главный bo'limiga qaytamiz. Har bitta o'yin tugagan vaqtida mana shunaqa qilib o'zi oyna ochiladi. Biz mana shu o'yinni misol uchun 15 marta bir kunda imkoniyat beradigan bo'lsa, mana shu 15 tani tugatganimizdan keyin mana shunaqa oyna ochiladi va mana shu joyini o'zida to'ppadan to'g'ri keyingi o'yinga o'tib ketaversak bo'ladi do'stlar. Ishlagan pullarimizni mana shu joyda yuqorida do'stlar cash out yozuvi chiqadi va mana shu joydan chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Hozir menda bir kuni 10 soat vaqt bor do'stlar. Ushbu dasturdan pul chiqargandim.
Bir haftada bir marta pul çıkarış imkaniyatını beradi. Yani biz mana şu oyunda bir hafta davomida oynab, ishlagan satoshlarimizni Coinbase mikrokashalogimizga çıkarıp olishimiz mumkin bo'ladi. Men de hozir bir kuni 10 soat vaqtim bor. Albatta do'stlar, yana 2 kundan keyin mana şu dasturda o'zim ham o'ynayman va videorolik qilib yana sizlarga tavsiya qilaman. Ushbu dasturdan qanaq qilib pul chiqarish haqida videorolik qilib ko'rsatib o'taman do'stlar. Sizlarga mana şu dasturlarning hammasini tavsiya qilaman. Dasturlar manzillari albatta video ostida bo'ladi. Xohlovchilar bo'lsa kirib, bemalol mana shu dasturlarni o'z telefoniga o'rnatib olib, bekorchi vaqtlarimizda yoki zerikkan vaqtlaringizda bemalol kirib o'ynab, kriptovalyuta, Bitcoin kriptovalyutasini ishlashlaringiz mumkin do'stlar. Shuning bilan mana shu dasturlar haqidagi qisqacha videorolikimizni yakunlaymiz do'stlar. Mana shu dasturlarimiz haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada o'z fikrlaringiz va savollaringizni qoldirishingiz mumkin. Shuning bilan qisqacha videorolikimni yakunlayman. Keldagi videoroliklarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin do'stlar, boringizga shukr. Katta rahmat. Bizni kuzatishda albatta davom eting.